assalomu alaykum bugungi mavzuyimiz cheksiz davriy onlik kasrlar verguldan keyin bir yoki bir nechta sonning takrorlanishiga cheksiz davriy o'nli kasrlar deyiladi masalan nol butun besh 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 va hokazo bunday kasrlarga cheksiz davriy o'nli kasrlar deyiladi yoki bir butun bir yuz yigirma uch ...123... ...123... ...ve 0 bütün... ...85... ...85... evet, ...85... ...85... ...küday kasırlarge... ...çeksiz davri... ...onli kasırlar deyiladi... ...bunu kuyda gitiyoz mümkün? ...yani... ...0 bütün... ...kağ ...5... yoki bir butun qavz ichida bir yuz yigirma uch yoki nol butun qavz ichida sakson besh endi istalgan cheksiz davriy o'nli kasrni oddiy o'nli kasr ko'rinishida tasvirlash mumkin ya'ni buning uchun qanday yo'l tutiladi demak qavs ichidagi sonni suratiga yozamiz besh taqsim qavs ichida nechta son bo'lsa mahrajiga shuncha to'qqiz yoziladi demak buni qavs ichida bitta son bo'lgani uchun mahraji to'qqiz endi keyingisi ikki butun suratiga o'n yettini o'zini yozamiz demak qavs ichida ikkita son bo'lgani uchun to'qson to'qqizga teng endi keyingisi 5 butun sakkiz yuz qirq bir taqsim to'qqiz yuz to'qson to'qqizga teng bo'lar ekan demak sakkiz yuz qirq birni o'zini yozamiz qavs ichida uchta son bo'lgani uchun 9 to'qqizga bo'lamiz endi misolimiz quyidagi ko'rinishda bo'lsa unda qanday yo'l tutamiz demak suratiga o'zini yozamiz ya'ni o'n besh o'n besh ayirilgan qavs tashqarisida nechta son bo'lsa o'shani ayirib tashlaymiz ya'ni bitta son birga teng o'n beshdan birni ayiramiz endi qavsni ichidagi sonlar nechta bo'lsa shuncha to'qqiz yozilardi demak bitta son bo'lgani uchun bitta to'qqiz qavsdan tashqarida nechta son bo'lsa shuncha nol yoziladi demak bizda bitta son shuning uchun bitta nol yozilar ekan demak bu o'n to'rt taqsim to'qsonga teng endi keyingi misolimizni ko'radigan bo'lsak ikki butun uch yuz o'n yetti ayrilgan uch mahrajida demak qavchida ikkita son ikkita to'qqiz va qavs tashqarisida bitta son shuning uchun bitta nol de demak bu teng ikki butun uch yuz o'n to'rt taqsim to'qqiz yuz to'qsonga teng bo'lar ekan yani. yani endi keyingi misolimiz uch butun demak o'zini yozib olamiz ikki ming bir yuz qirq ikki ayrilgan qavs tashqarisidagi son ya'ni ikkita son yigirma bir taqsim qavs ichida ikkita son bo'lgani uchun ikkita to'qqiz qavs tashqarisida ham ikkita son bo'lgani uchun ikkita nol yozamiz bu ham teng uch butun demak ikki ming bir yuz yigirma bir taqsim to'qqiz ming 900 ga teng bo'lar ekan endi misollarimizni abituriyentlar uchun mo'ljallangan axborotnoma kitobidan davom ettiramiz endi birinchi misolni ko'rib chiqadigan bo'lsak quyidagilardan qaysi biri nol butun davrda ikkiga teng buni topish uchun demak yozib olamiz nol butun davrda ikki barobar <laughs> bu ikki taqsim to'qqizga teng ya'ni qavs ichida nechta son bo'lsa mahrajga shuncha to'qqiz yoziladi demak ikki taqsim to'qqiz biz qidirayotgan <laughs> javoblarni ichida yo'q shuning uchun buni surat va mahrajini ikkiga ko'paytiramiz demak ikki ko'paytirilgan ikki taqsim to'qqiz ko'paytirilgan ikki bu ham teng to'rt taqsim <laughs> o'n sakkizga demak biz qidirayotgan javobimiz b variantga to'g'ri kelar ekan endi keyingi misolimiz 5 butun davrda sakkizni oddiy kasr ko'rinishida yozing demak buni yozish uchun 5 butun davrda sakkiz bu ham teng besh butun kasr chizig'i chizamiz demak sakkiz suratiga yoziladi qavs ichida bitta son bo'lgani uchun mahadga bitta to'qqiz yoziladi demak besh butun davrda sakkiz besh butun to'qqizdan sakkizga teng ekan <Sessizlik> endi quyidagi davriy kasr qaysi oddiy kasrga teng demak buni yozib oladigan bo'lsak uch butun yetti uch barobar demak uch butun o'zini yozib olamiz ya'ni yetmish uch ayrilgan yetti qavs tashqarisidagi son taqsim to'qson demak bu ham teng uch butun to'qsondan demak yetmish uchdan yetti ketadigan bo'lsa oltmish olti demak oltmish olti bilan to'qson oltiga qisqaradi demak qisqartiradigan bo'lsakc butun o'n bir taqsim 15 beshga teng bo'lar ekan demak biz qidirayotgan variantimiz s si variant bo'lar ekan Endi keyingi misolimiz quyidagini hisoblay ya'ni buni hisoblash uchun yozib olamiz demak 6 taqsim to'qqiz ayrilgan qavshida ikkita son bo'lgani uchun demak 45 ni suratga yozamiz mahrajida ikkita 9. endi yani buni hisoblaydigan bo'lsak bu umumiy mahraj beramiz umumiy mahrajimiz demak 99 to'qqiz demak bunga o'n bittadan beramiz o'n birni oltiga ko'paytiramiz и qirq beshni ayirib tashlaymiz demak o'n birni oltiga ko'paytiradigan bo'lsak oltmish olti ayrilgan qirq besh taqsim to'qson to'qqiz demak oltmish oltidan qirq beshni ayirib tashlaydigan bo'lsak yigirma bir taqsin to'qson to'qqiz yigirma bir bilan to'qson to'qqiz uchga qisqaradi deak uchga qisqartiradigan bo'lsak bunga yettitadan bunisiga esa o'ttiz uchtadan bu ham teng yetti taqsim o'ttiz uch endi ko'paytirilgan ko'paytirilgan o'ttiz uch taqsim to'qson to'qqiz barobar o'ttiz uch bilan o'ttiz uchni qisqartirsak bu 7 taqsim 99 ga teng bo'ladi bu ham teng demak 0 butun mahrajda ta 9 bo'lgani uchun demak qavschada ta son bo'lishi kerak bizda esa suratida bitta son ya'ni 7. Demak, buni nol yetti deb yozib olamiz ya'ni 2 yani, ta son shuning uchun mana bu yerda ikkita to'qqiz bizda suratda bitta son bo'lgani uchun buni ikkita qilish uchun oldiga bitta nol yozamiz ya'ni biz qidirayotgan yechim nol butun davrda yuzda yettiga teng endi keyingi misolimiz quyidagini hisoblang demak buni hisoblash uchun nol ya'ni nol butun davrda sakkizni suratiga sakkiz yozamiz mahrajda esa qavs ichida bitta son bo'lgani uchun to'qqizni o'zi qo'shilgan nol butun davrda yettini ya'ni qavs ichidagi sonni suratga yozamiz yetti taqsim qavs ichida bitta son bo'lgani uchun bitta to'qqiz yoziladi demak suratlari bir xil bo'lgani uchun mahrajlar o'zlari qo'shiladi demak sakkizga qo'shamiz yettini mahraj o'zgarmasdan qoladi ya'ni to'qqiz demak sakkizga yettini qo'shadigan bo'lsak o'n besh taqsim to'qqiz demak o'n besh taqsim to'qqiz qisqartiradigan bo'lsak uchga qisqaradi ya'ni uchga qisqartirsak beshtadan bunisiga esa uchtadan ya'ni besh taqsim uchga teng beshni uchga bo'ladigan bo'lsak bir butun uchdan ikkiga teng bo'lar ekan endi keyingi misolimiz quyidagini hisoblang demak buni hisoblash uchun birinchi yozib olamiz 3 butun qavs ichida ikkita son bo'lgani uchun mahrajda ikkita 9. qavs tashqarisidagi bitta son bo'lgani uchun bitta 0 yoziladi demak suratiga birinchi to'liq yozib olamiz 262 ayrilgan qavs tashqarisidagi son ya'ni ikki endi ayrilgan bir butun suratida o'n besh taqsim 99. to'qqiz demak has usida ikkita son bo'lgani uchun mahrajga ikkita to'qqiz yoziladi demak buni hisoblaydigan bo'lsak buni quyidagicha yozib olamiz ya'ni uch qo'shilgan ikki yuz oltmish ikkidan ikkini ayirib ayirib tashlaydigan bo'lsak ikki yuz oltmish taqsim to'qqiz ayrilgan demak qavzchiga yozib olamiz bir qo'shilgan o'n besh taqsim to'qson to'qqiz demak 260 yuz oltmish bilan to'qqiz yuz to'qson o'nga qisqaradi bo'lib uoradigan bo'lsak yigirma olti taqsim to'qson to'qqiz qoladi endi qavzni ochib chiqadigan bo'lsak uch qo'shilgan to'qson to'qqiz ayrilgan bir ayrilgan o'n besh taqsim to'qson to'qqiz demak uchdan şey birni ayirib tashlaydigan bo'lsak ikki qo'shilgan yigirma olti taqsim to'qson to'qqiz bilan o'n besh taqsim to'qson to'qqiz demak bularning asoslari bir xil shuning uchun asosni o'zini yozib olamiz ya'ni to'qson to'qqiz endi suratlarni ayirib tashlaymiz ya'ni 26 ayrilgan 15. demak 26 dan 15 besh ayriladigan bo'lsa 11 ga teng bu ham 2 qo'shilgan 11 bir taqsim to'qson to'qqiz bilan 99 ni 11 ga qisqartiradigan bo'lsak 1 mahrajda esa 9 qoladi demak 2 qo'shilgan 1 taqsim 9. ya'ni bu ham teng ikki butun to'qqizdan bir bu ham teng 2 butun davrida 1. quyidagiga teng bo'lar ekan endi keyingi misolimiz quyidagi munosabatlardan qaysi biri o'rinli buni aniqlash uchun quyidagilarni hisoblab chiqamiz ya'ni a barobar bir ayrilgan demak evet, yozadigan bo'lsak 35 besh taqsim to'qson ya'ni o'ttiz beshdan uchni ayirib tashlaymiz ayrilgan 3 bu ham teng 1 ayrilgan 32 taqsim 90. endi umumiy mahraj beradigan bo'lsak umumiy 90 ga teng demak hisoblaydigan bo'lsak 90 ayrilgan o'ttiz ikki taqsim to'qsonga teng demak 90 dan 32 ni ayirib tashlaydigan bo'lsak 58 taqsim 90 ga teng bo'lar ekan endi 2 taqsim ni, ya'ni b ba 2 ikki taqsim uchni surat va mahrajini ga ko'paytiramiz demak ikki ko'paytirilgan 30 taqsim 3 ko'paytirilgan 30. bu ham teng 60 taqsim 90 ga. endi quyidagini hisoblaymiz ya'ni s barobar nol butunbesh bu ham teng 65 ayrilgan 6 taqsim 90. u ham teng 65 dan 6 ni ayirib tashlaydigan bo'lsak 59 taqsim 90 ga teng bo'lar ekan endi hammasini asoslari teng shuning uchun eng kattamiz bizda 60 taqsim 90 ga teng bo'lar ekan ya'ni b katta 50 taqsim ellik taqsim taqsim to'qsondan ya'ni sdan bu ham katta 58 sakkiz taqsim to'qsondan ya'ni a dan. endi quyidagi munosabatlardan qaysi biri o'rinli demak bizda eng katta variantimiz ya'ni b eng katta sonimiz demak b eng kattasi undan keyingisi s va eng kichkinasi a quyidagi variantga to'g'ri kelar ekan endi keyingi misolimiz ushbu sonlarni kamayish tartibida yozing buni hisoblashni quyidagicha yo'l tutamiz ya'ni 0 butun 57 57 57 yetti ellik yetti ellik yetti davrida ellik yetti bo'lgani uchun ellik yettini o'zini yozdik endi keyingisi nol butun besh besh yuzi ellik yetti besh yuzi ellik yetti endi keyingisi nol butun besh yuzi ellik besh yetti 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 va yana yetti demak quyidagi xatgacha bir xil ya'ni hammasida besh undan keyingisia yetti demak quyidagi xatga qaraymiz demak eng kattasi bu yerda yetti shuning uchun l katta hisoblanadi hammasidan undan keyingisida m katta bo'ladi ya'ni m Mana yani bundan ko'rinib turibdiki eng kichkinasi N. demak kichkina n demak bu yerda de quyidagi misolimizda eng kattasi l keyingisi m va undan keyingisi n bo'lar ekan endi keyingi misolimiz quyidagini hisoblang buni quyidagicda hisoblaymiz ya'ni 4 taqsim to'qqiz qo'shilgan qirq bir taqsim 99 qo'shilgan qirq taqsim to'qson qo'shilgan qirq taqsim to'qson endi mahrajini yozib chiqamiz 5 taqsim to'qqiz qo'shilgan ellik taqsim to'qson qo'shilgan ellik taqsim to'qson to'qqiz qo'shilgan ellik uch taqsim mm to'qson -hmm. to'qqiz endi mahrajlarni bir xil qilib olamiz ya'ni to'rt taqsim to'qqizni o'n birga ko'paytiramiz besh taqsim to'qqizni ham o'n birga ko'paytiramiz shundagina mahrajlari bir xil bo'ladi endi o'n birni to'rtga ko'paytiradigan bo'lsak Ko qirq to'rt qo'shil qo'shilgan qirq bir qo'shilgan qirq ikki qo'shilgan qirq uch mahraji bir xil to'qson to'qqiz endi mahrajni hisoblaymiz ellik besh qo'shilgan ellik bir qo'shilgan ellik ikki unga ham qo'shamiz ellik uchni mahraji to'qson to'qqizga teng mahrajlar qisqaradi to'qson to'qqiz bilan to'qson to'qqiz yig'indini hisoblaydigan bo'lsak bir yuz oltmish bir yuz yetmish bir yuz yetmish taqsim mahrajini hisoblaydigan bo'lsak ikki yuz besh sakkiz o'n ikki yuz o'n birga teng bo'lar ekan demak quyidagi yig'indini hisoblab chiqadigan bo'lsak bir yuz yetmish taqsim ikki yuz o'n birga teng bo'lar ekan shu bilan bugungi darsimiz tugadi agarda savol va takliflaringiz bo'lsa komentariyada yozib <laughs> qoldirishingiz mumkin e'tiboringiz uchun rahmat